Homiladorlar va emizikli ayollar, isiriqdan aslo foydalanmang. An'anaviy tibbiyot vositalari dori-darmonlarga nisbatan zararsiz degan fikr bor. Ko'plab homilador ayollar bolaga zarar bermaslikka harakat qilib, xalq tabobatidan foydalanishni afzal ko'rishadi. Bu har doim ham to'g'ri emas. Ibn Sino o'zining tib qonunlari asarida isiriqdan homiladorlar va emizikli ayollar aslo foydalanmasliklari haqida alohida ta'kidlagan. Uning tarkibidagi gormalin miya va markaziy asab tizimiga juda kuchli sedativ ta'sir ko'rsatib, abortga olib kelishi mumkin. Peganin va garmin moddalari bachadon mushaklarini bo'shashtirib, tutqanoq chaqiradi. Albatta yuqori konsentratsiyada. Bu har bir odam uchun individualdir. Ayrimlarda past, ayrimlarda esa yuqori konsentratsiyada yuzaga kelishi mumkin. Ma'lumot o'rnida isiriq o'simligining tarkibida mavjud bo'lgan psixoaktiv moddalarning yuqori dozasi sog'liq uchun xavfli bo'lishi sababli Rossiya, Belarus kabi davlatlarda bu moddalar narkotik yoki psixotrop modda sifatida qonun bilan nazorat qilinadi yoki taqiqlanadi. Albatta, isiriq ming dardga davo, bunga shubha yo'q, ammo undan homiladorlik va emizikli davrida foydalanmaslikni tavsiya qilamiz. Va shu bilan birga bo'lajak farzandingizni saqlab qolgan bo'lasiz. Tibbiyot 103 rasmiy kanalimizga obuna bo'ling.